Barchaga assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Qo'qon mashina bozoridan sotilgan hamda sotilmay qolgan mashina narxlarini e'tiboringizga havola qilyapman. Xudo xolasa sekin-sekin chiqib kelyapti. GM tog'aralar, akalar qimmat bo'lsa ham nima deymiz? Videoni oxirigacha ko'ringlar. Obzordagi video umuman boshqacha bo'ladi. Real narxlar umuman boshqacha bo'ladi. Sababi o'rtoqlar, naqd pul bilan kelgan odam doim aytgandek naqdga arzonroq oladi. Chunki mashinaning egasi naqd o'sha kalboshni ko'rib, kalbosh yashilni ko'rib, ko'zlari o'ynab mashin ko'zi chanog'idan chiqib ketadigan darajada bo'lib, sotdim deb arzonga sotib oladi. Shuning uchun o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Barcha-barchaga hurmatli vatandoshlar, barcha-barchaga kamida mashin Malibu olish, xudo xolasa nasib qilsin, Allohim so'rganinglardan ham ziyoda qilib bersin. Xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rishamiz akalar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Shaxsiy fikrlar kommentariyada bo'lsin. Negativchilar ham yozursin o'qiga. Mana sekin-sekin mashinalar chiqib kelyapti. Qo'qonni sog'inganlar bitta-bitta like bosib qo'yinglar. Mehnatimiz qadriga yetsin. Doim xizmatdaman, xizmat bo'lsa bemalol kommentariyaga yozinglar. O'sha nomerimni ham bilasizlar, reklama xizmatini ham bilasizlar, Telegramdan akalar aloqaga chiqyapti. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda ko'rishinglar o'rtoqlar. Mashina ham topiladi, pul ham topiladi. Asosiysi sog'lig'ida ehtiyot qilinglar. Bosh omon bo'lsa do'p topiladi degan xalq orasida maqol bor, shu maqolga amal qilinglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Doim xizmatdaman. Quyosh uje qizib ketdi, sariq shapka ham mana qizil shapka bo'lib ketdi. Ad dushi brat. Ko'rishguncha xayr demayman. Andijon mashina bozorida ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Xo'p, aka sotildimi? Nech puldan qaytdi? 25.5 dan. Bo'ldi gap. Yili nechchi edi? 2015-yil 25.5 dan qaytibdi. Akalar sotildimi? Sotildimi? Nech puldan qaytdi? Yili nechchi? 2005. 5400 dan qaytibdi. Zo'r narxda. Nima berib yubormaysiz aka? Xo'p. Yili yurgan so'ramadi 2005 ekan. 5400 dan qaytibdi. Oho, aka sotildimi? Sotilmadimi? Nima deyapsan ham demadi. Ye, yoshi bir kichkinagina. Uni ketishtiringlar. Damas qiyapti o'rtoqlar. Ko'rasizlar mashinani holatini. Aka sotildimi? Sotilmadimi? Bo'ldi, xo'p. Keyin safar sotaveramiz xudo xolasa. Aka sotildimi mashina? Sotilmadi. Aha. Aka sotildimi mashina? Nech pulga? Xulluq bo'lsin. 6500 yili nechchi? 9. Bo'ldi aka, yaxshi kunlarga mining. Bizga ham nasib qilsin o'rtoqlar ko'rayotganlarga. Sotildimi aka? Sotilmadimi? Bo'ldi, xo'p. Tanirovkalari bilan ekan qaytyapti ekan. Akalar sotildimi? Sotildimi aka? Xulluq bo'lsin. Nech pul? 6000 ga sotildi. Yili nechchi? 2013-yil 6000 ga sotilibdi vatandoshlar. Sotildimi aka? 2013-ga sotildi. Yili nechchi? 2011 tozda. Bo'ldi. To'ylarga xizmat qilsin aka. Zo'r opsiz. 2011 73 ga sotilibdi aka. Aka, nech puldan qaytdi? Sotildimi? Bermadingiz. Bo'ldi, tushunarli o'rtoqlar. Labo sotildimi aka? Nech puldan qaytdi? Yili nechchi? 99. Oz qoldi axir. Nomeringizni aytib qo'ying. 802. Aha. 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 Bo'ldi aka. Telefon qilish haqida olasan. Gap yo'q. Sotildimi aka? Nech pul bo'ldi? 68. Yili nechchi? 16. Qulluq bo'lsin, zo'r opsizlar. 6800 ga 2016-yil ishlab chiqarilgan avtomobil sotilibdi o'rtoqlar. Sotildimi aka? Nech pul bo'ldi? 6200. Bo'ldi. Xo'p, 185 ming yurgan yili 17. Bo'ldi aka, gap yo'q. Zo'r opsizlar. 12 balon kalpaylari bilan yap-yangi 2017-yil ishlab chiqarilgan olishibdi o'rtoqlar. O'zimiz Anjaliyaga kelib sotib ketibdi. Sotildimi aka? Nech pul bo'ldi? Nech pul bo'ldi? 6600 yili nechchi? 11. Qulluq bo'lsin, zo'r opsizlar. Osha ketyapsizlar-da endi. Choyxonaga to'g'ri hayding aka. Akalar sotildimi? Sotilmabdi. Nech pul bo'ldi? 61. Yili nechchi? Zo'r sotibsiz aka, qulluq bo'lsin. 12 balon kalpaylar, 65 talik gaz, rangi oppoq, kraskasi toza. Probegi qancha? Probeg. Bo'ldi aka, oshboshsiz chaqiring. Gap yo'q. Aka nech pul bo'ldi? Yili nechchi? 2008 4650 ga sotildi opt akalar. Xo'p. Sotildimi shep? Nech pul bo'ldi? 6700. Yili nechchi buni? 18. Sotildi. Kraskasi toza.
bitta kreler ham. Qulluq bo'lsin aka, yaxshi kunlarga mening. 12 balon kalpaklar, xudo xolasa yangidek. Aka sotildimi? Nech puldan qaytdi? Nechi? 70. Yili nechi? 2021 7100 ga bermapti vatandoshlar, ko'rasizlar. Sotildimi aka? Yo'q. Nech puldan qaytdi? 6350. Yili nechi buni? 17. 2017. Kraskasi? Yo'q. Yo'q. Bo'ldi gap yo'q. Qulluq bo'lsin aka. Ey, sotsizda endi. Adashib ham ketyapman o'rtoqlar charchab. Sotildimi aka? Qaytdimi? Nech puldan? Pul qilishgan yo'q. Bo'ldi. Akalar kayfiyati yo'q, so'rash hojat yo'q. Sotildimi aka? Nech puldan qaytdi? Yili nechchi? Biz qaytib ketyapmiz. Mana tushunali. Damaslar, Damaslar van sotildimi aka mashina? Sotilmadimi? Alloh. Sotilmaganlarning kayfiyati yo'q bo'ladi shuning uchun. Oxirgi gap so'zda o'shi kerak yo'q akalar. Ketyapti mana sizlarga holati. Boshqa mashinalar holatini ko'rib ko'rasizlar. Xo'p deganda. Bo'qon mashina bozorini sog'inganlar bitta-bitta like bosib qo'yinglar akalar. Xudo xolasa mana chiroyli videolar chiqyapti. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Aka sotildimi? Qulluq bo'lsin. Nech pul bo'ldi? Yili nechchi? 2008. Zo'r afsuslar. To'ylarga mininglar akalar. To'ylarga xizmat qilsin. 3208. Yaxshi, Spark Spark. Sotildimi aka? Yo'q. Nech puldan qaytdi? 4.5. Yili nechchi? 12. 12 kraskasi? Kirilla kapot. Oz qoldimi axir? Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. Aha. 043. Aha. 1515. 1515. 100 dollar bilan yutib ketdim. Nima qo'shasiz? Bo'ldi, gap yo'q. Jindek qo'shadi o'rtoqlar mana sizlarga. 4500 dan qayt. 100 dollar bilan yutamsam jindek qo'ysa bitkizib yoraman deya. Ana bo'lyapti xonalar aka. Bo'lyapti aka. Tinchmisiz? Videodan chiqaravering. Yashang. Like'ni bossinmi? Xolasa. Bo'ldi, gap yo'q. Barkini ko'ramizda sizni. Rahmat aka. Hayli Omar. Xizmatdamiz yeb. Like gumbillating. Like bosin. Sotildimi aka? Yili nechchi? 20. 20 qulluq bo'lsin. Nech pul bo'ldi? 73.5. To'ylarga xizmat qilsin. Yangi balonlari bilan aka o'rtoq. Hop. Aka sotildimi? Nechchi yili? Qulluq bo'lsin. Nech pul bo'ldi? 6000. 6000 zo'rabsiz aka. Yaxshi kunlarga mining aka. Aka sotildimi? Nech pul bo'ldi? Sotdingizmi? Ha, nima kayfiyat yo'q, ey? Yili nechchi? 7500 ga sotib kayfiyat yo'q, ketyapti. Sotildimi aka? Bo'laveradi. Yo uydagilari so'kkan, nimaga sotib qo'yding deb, yoki bir narsa bo'lganda aka, kayfiyat yo'q. O'rtoqlar qora buferli matizlardan ham ko'pchilik so'rardi. Qaning. Aka sotildimi? Qulluq bo'lsin. Nech pul bo'ldi? Yili nechchi? 13. Zo'rabsizlar 4100 ga. To'ylarga mining aka. Ko'ramiz endi. Ana bo'lmasa. Aka sotildimi? Nech pul bo'ldi? 4200, yili nechchi? 2008. 2008. Qulluq bo'lsin aka. Yaxshi kunlarga, faqat tug'ilgan kun, kami tug'ilgan kunga xizmat qilsin. Yaxshi, o'rtoqlar, davom etamiz. Hoj aka, sotildimi? Nech pul bo'ldi? 650. 650. Yili nechchi? 17. Qulluq bo'lsin. Boshqasi chaqirib qo'ying meni ham. Bo'laveradi. Kapot yop qo'yamshat? Yo, yop qo'ying. Hey. Biz bo'ladigan bola mandami? Yashang. Yili nechchi? 10. 10. Nech pul? 4. 4000. Bo'laveradi. Aka sotildimi? Sotildi. Nech pul bo'ldi? 4500. Yili nechchi? 2005. 2005. Zo'rabsiz aka. Yaxshi kunlarga, kamda tug'ilgan kunlarga xizmat qilsin shib. Bosh qilsangiz, hay deb qo'ying-a. Aha, ashu nomerdan. Aka sotildimi? Yo'q. Sotilmadimi? Nech puldan qaytdi? Yili nechchi? 2003. Aha. 4300 dan qaytdi. Oz qoldi mahar. Oz qoldi. Nomeringizni aytib qo'ying. 417. 417-1083-97. Bo'laveradi aka. Sotildimi aka? Yo'q. Sotilmadi. Sotildimi aka? Yo'q. Sotilmadi. Sotildim ishab. Nech puldan qaytdi? O'tgan safar video berdingiz. Video berdimmi? Esimda qolgan. Nechdan ishlasin o'g'rami? Nech pul qildi bozor? 27. Yili nechchi? 6. 6. Oz qoldi mahal. Videoda bor, aloqaga chiqishaq xudo xolasa. Bo'laveradi. Sotildim aka? Sotilmadi. Ishab sotildimi?
Sotilmadi mi? Nech puldan qaytdi? 28. 28 dan. Yili nechchi? Voy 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 voy. Ha? 2000-chi yil. Oz qoldi mahir. Qo'sh o'rni sotilib ketdim. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-95-90. Bilaveradi aka, gap yo'q. Lada. Oxuni tuvini mashinasidan ekan. Sotildimi aka? Sotilmadi. Oz qoldi. Yuglayapsizmi? O'g'il, bu yugla bo'ladi. Shep sotildimi? Nech pul bo'ldi, qulluq bo'lsin. 6.5 bo'ldi. 6.5? Yili 10. Zo'r opsi aka, kraskalar qanaqa? Kraska bitta qanotda bor ekan. Probeg 275 mingmi? Bo'ldi aka, to'ylarga xizmat qilsin. Osh-posh qilsangiz, qo'yib deb qo'ying-a. O'sh nomerdaman men. Bo'laveradi aka. Aka sotildimi? Sotildi. Nech pul? 8. Yili nechchi? 12. 12? Yaxshi, qulluq bo'lsin. Probeg qancha ekan? 90. O, zo'r opsiz aka. Ashing. O'rtoqlar, shu bilan Qo'qon mashina bozorini yakunlamoqdamiz. Barcha-barchani e'tibor uchun rahmat, xudo xolasa. Barcha musofirda yurganlarga, O'zbekistonda yurganlarga mana shunaqa mashinalarni olib minish, kamida Malibu minish nasib qilsin. Allohim sizlarni so'raganlardan ham ziyoda qilib bersin. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar, layklar uchun rahmat akalar. Qani bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli vatandoshlar, Qo'qon mashina bozoridan konkretni video qilishga harakat qilamiz. Sotilgan hamda sotilmagan mashina narxlarini. Boyaklarimiz konsenerlarida yoqib ketdi mana. Qancha bermaysiz? Bo'lmasa 10 ming dedik. Hop. Gazi bor, ikkinchi paysa. Kraskasi toza. 10 ming deb 10500 ga berilmadi, hurmatli vatandoshlar. 2000 gidip yılını yetçi dedi. Ortalar ne eksik ki ortalar? 5000 ortalar. Şu 2013 uyağı bir yağda 5000 yetki ortalar. Kuru rastlar halat. İçkiden. Hake satıldı mı? Assalamu aleyküm. Ne şul böldü? 59 böldü. Kullu besen yaş günler gemi iyiler. Yılını yetçi. 2016 5900 tocho hamma gina qism hurmatli vatandoshlar. Sotildimi aka, assalomu alaykum. Nech puldan qaytdi? Yo ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapmiz. Ko'ringlar, ko'ringlar, gap yo'q. Barakasini bersin, xudo xolisa yaxshi kunlar ko'rishadi. Aka sotildimi? Nech pul bo'ldi? 67 bo'ldi shekilli dedi. Shekilli aka, ko'raverasizlar. Sotildimi aka? Eshitki ham kelmayapti. Sotildimi aka? Sotildimi? Sotilmayapti o'rtoqlar. Aynen ko'rilichi. Aka sotildimi, assalomu alaykum. Nech pul bo'ldi? 2014. Aha. 5500 dedi. Qulluq bo'lsin. To'ylarga minglar, yaxshi kunlar degan aka. Osh-posh qilib bering endi tanishlarga. Yangi balonlar, 65 tali gaz balonlar. Sotildimi aka? Sotilmayapti. Hop, mana shu sotilganga o'xshaydi, bolacha qasidan ketyapti. Aka sotildimi? Nech pul bo'ldi aka, assalomu alaykum. Qulluq bo'lsin. 5600, 2013, toza. Bo'ldi aka. Yaxshi kunlarga minglar. O'rtoqlar 2013 5600 ga bo'libdi. Xo'p, Lacetti so'raganlarga sotildimi aka? Sotilmadim, nech puldan qaytdi? 7000. Yili nechchi? 13 7000 qilishib o'rtoqlar berilmayapti. Mana sizlarga rangi oppoq buni. Akalar sotildimi? Nech pul bo'ldi, qulluq bo'lsin. Alloh rahmat. 87. Yili nechchi? 20. Zo'r opsiz aka, yaxshi kunlarga mening xudo xolasa to'ylarga. O'rtoqlar, ko'raverasizlar mana sizlarga Nexia 3 zo'r pulga ketibdi. Rangi oppoq, kraskalari toza. Holati ham yaxshigina o'rtoqlar. Barcha musofirda yurganlarga nasib qilsin. Sotildimi aka? Sotilmadimi? Bo'ldi. Mats so'raymiz. Kapotini olib qo'yaymi, shep. Nech pulga sotildi? 3500 ga. Xo'p, yili nechchi? 2011. Zo'r opsiz 3500 ga. Kraskalar qanaqa? Kraskalar shkril bilan ashib balon tepasi. Bo'ldi aka, yaxshi kunlarga mening. O'rtoqlar, eshitdinglar nech pulga sotilganini? Qulluq bo'lsinmi? Endi. Endi ko'ryapsizlarmi? Yo'q. Yo'q, qaytarib olib ketyapsizlarmi? Qaytarib. Nech puldan qaytdi aka? 7800 dan. Yili nechchi? 2014. 2014-chi yil 7800 dan qaytdi. Nomeringiz aytib qo'ying, yana sizga aloqaga chiqishar. 87. Aha. 271. Aha. 89.90. Bo'ldi, 89.90. Bo'laveradi aka. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Kia Bong o'rtoqlar, sotildimi aka? Nech puldan qaytdi? 16. Yili nechchi? 14.
16000'den kaçtı 2014'ünçü yıl işler çıkarılgan vatandaşlar. Doğru rastlar halatını Lasetki sorugan kakonlarımız gemen sizlerge. Git yap biz. Hop. Satıldı mı ki? Satılmadı mı? Kaçtı 4 dolar görü rastlar. Damaslarning iloji bo'lsa ko'rsatishga harakat qilaman. Qo'qon mashina bozorida yuribmiz, hurmatli vatandoshlar. Barcha-barchaga nasib qilsin mana shu bozorga kelib, eng qimmat bo'lmaganda deganda eng qimmat Malibu'larni olish hammaga nasib qilsin o'rtoqlar. Bitta-bitta like bosib qo'ysanglar, biz doim xizmatingizda bo'lamiz. Qo'qon mashina bozori. Aha. Aka sotildimi? Qulluq bo'lsin. Nech pul bo'ldi? 38.5 yili necha? 12. Zo'r opsiz aka qulluq bo'lsin. 12.38.5. To'rtta baloni yap yangi Matiz 5 4 dollar mana holati sizlarga. Xo'p. Aka sotildimi? Nech bundan qaytdi? So'rmay so'rash kerak. Yili necha? 2007. Nomeringizni aytib qo'ying. 97.87.50. Bo'laveradi. Sotib o'ramiz xudo xolasa keyin safar. Hojakalar qulluq bo'lsin, sotildimi? Nech pul bo'ldi? Yo, aytmasdan ketib yubordi o'rtoqlar. Hop. Aka sotildimi? Qulluq bo'lsin, nech pul bo'ldi? 5100. 5100 necha? 2010. Yaxshi kunlarga mening aka. Balon holatlar akalar, xudo xolasa hammasi cho'tki, rangi oppoq, zadinit kameralar. Chep sotildimi? Qulluq bo'lsin. Nech pul bo'ldi? 4.5. Yili necha? 2009. Zo'r opsiz aka, xudo xolasa endi borib jo'ralarga oshakanda. Yashing, yaxshi kunlarga mening. O'rtoqlar, mana bo'lmasa. Aka sotildimi? Nech pul bo'ldi? 52. Yili necha? 14. Zo'r opsiz, tozamidi bu? 2014. 2200 2000 yurgan ekan o'rtoqlar. Ana bo'lmasa. Ketdi mana Nexia 2. Chep sotildim mashina. Nech puldan qaytdi? Baho bo'lmadimi? Bo'ldi, xo'p, chinali. Nexia 3 baho bo'lmadi o'rtoqlar. Ana ko'rib ko'rasizlar. Damas sotildimi Damas? Nech pul bo'pti? Yili necha? Qulluq bo'lsin zo'r opsizlar aka. To'ylarga minglar 12 balonimizdan radnoy kalpaylari bilan 65 talik gazlari bor ekan o'rtoqlar. 6000 bo'pti, 2000. Nechini yani? Aka sotildim mashina. Nech pul bo'ldi? Yili necha? 97. Qulluq bo'lsin aka, zo'r opsiz. Yaxshi kunlarga minglar kelar. Sotildimi aka mashina? Oho, zo'r sotibsiz-ku, yili necha? 73. Bo'ldi, yaxshi kunlarda men aka. Boshqa chaqiring. Qancha bo'pti? 550 ga 73 ming. 73-chi. Malades. 550 dollar. Ay, endi yili ham 73-chi yil bo'lgandan keyin o'rtoqlar ko'raverasizlar. Sotildimi aka mashina? Nech puldan qaytdi? 6300. Yili necha? Bo'ldi, chinali aka. Yaxshi kunlarga. Assalomu alaykum. O'zingiz aka charchamayapsizmi, birachka bo'lyaptimi? Mashinalar shunda reklama qilyapti. Qanaqa mashina bor aka? Jipchi? Vatandoshlar, 1991 yildan ko'ringlarchi. Jipcha, UAZ yoshligimda mana shunaqa o'yinchoqlarida o'ynardim. Hamma o'ynagan menimcha. Like bosib qo'yinglar o'rtoqlar. Ko'ringlar. Hamma yoqqa javobi. Chodaylarga tog'i bog'i bog'lab bemalol hamma yoqqa javob ekam deyapti. Sotib yuboraman orzon deyapti. Nech pul deyapsiz buni? 10 million kamini qilib beramiz. Nomerlar ham hozir ko'rsataman o'rtoqlar. Ko'raverasizlar, mana ichki holatlarim polnosti. O'yinchoq mashinami bu? Malades. Qani telefon nomerlari? Luas 91 yil 10 million kam bor. 90366 9000. Aloqaga chiqinglar, xudo xolasa chiroyli narxlarga berib yuboraman deyapti. Gazini bosaveringlar. Sotildimi aka? Bo'ldi aka, sotib yuboramiz xudo xolasa. Qo'qon mashina bozor yuribmiz o'rtoqlar. Afsona TV Mustang Us. 4852. Zo'r opsizlar aka, qulluq bo'lsin. To'ylarga mininglar. Osh bosh qilsanglar chaqirib qo'yinglar bizni ham. Yashang. O'rtoqlar, aka tuzaymisiz? Qo'lingizni olib qo'ying, Afsona TV tuzaymisiz? Rahmat. Kez o'ramiz. Aka shu yerdamiz. Sotildimi aka, assalomu alaykum. 9000 aka. Yili necha? Yili 20. Bo'ldi aka, zo'r opsiz, qulluq bo'lsin. 2020. Yaxshi kunlarga mening aka. Yashang aka. Aka sotildim mashina. Nech pul bo'ldi, qulluq bo'lsin? 2200. Yili necha buni? Zo'r opsiz aka, qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga mening. To'ylarga akalar, kami tug'ilgan kunga xizmat qilsin o'rtoqlar.
2013 5300 dolar yakalar. 12 balonlar bilan. Zo'roqsizlar aka, qulluq bo'lsin. Ana bo'lmasa Damas so'raganlar, o'rtoqlar, vatandoshlar. Mokris Vetenex 3 baribir aytmaydi. Aka sotildimi? Yili necha yil bo'ldi? 81-yil telefonda gaplashyaptikan, ko'p ham e'tibor bera olmadi vatandoshlar. Ama aka necha puldan qaytdi? Yo sotildimi? Necha puldan qaytdi? Necha pul deyapsiz yili necha? 15500 2012 yilga sotilibdi. Yo'q, qilishibdi jazman. Sotildimi aka? Sotildimi? Necha pul bo'ldi? 10.5. Qulluq bo'lsin. Yili necha? O'rtalar Mercedes-lar 64 ming yurgan, 19. Kraska toza. To'ylarga Asmat Husayn aka, boshqa chaqiringlar. Ko'ringlar mana sizlarga chok ko'rsatdi. 10500. Holati. Ana aka aytmaydi, zil. Captiva. Aka nech pul qildi bozor yo sotildimi? Nech pul? Sotildimi, sotilmadimi? Indamayapti. Indamaydi, sotilmagandan. Sotilmadi deb ko'rsin tomon. Bu aka ham baribir indamaydi. Amak sotildimi? Nech puldan qayt? Yili nechchi? 32dan 94-yil. 94-yil. 32'den kaçtı. 4000 kan var ya ortağı. Keliştirip bir atken. Yakşı. Hop, devam etmemiz akalar. Zil. Var var efendim. Zil de akalar balan tutturken için köpen pastekilerin eşliksiz gelmeydi. Hazır söyleyemiz bana sizlerge halatını. Hani satıldı mı ki bu maşını? Amak satıldı mı? Pulluk basın. Neç pulgu sattınız ya? Aldınız mı? 26 milyon ge. Yılın etçi bunu. Oldingiz mi, sotdingiz mi? Sotdim. Sotdingiz. Pulidan baraka toping. To'ylarga ishlating pulini. 26 millionga 2006 ekan. O'rtoqlar 26 million so'mga 2006 sotilib. Aka qulluq bo'lsinmi? Nech pul bo'ldi? 30 million bo'ldi. Ana bo'lmasa, yili nechchi? 99. Zo'robsiz aka, to'ylarga xizmat qilsin. Hop, kraskalar qanaqa buni? Kraskasi bor. 30-40% mi? Bo'laveradi aka, qulluq bo'lsin. Gap yo'q. O'rtoqlar mana sizlarga barcha-barchaga nasib qilsin ko'rayotganlarga. Holati yaxshigina. Aka sotildimi? Hey shib. Sotildimi? Sotilmadi. Yilanda 18 ga beradi. Yili necha aka buni? 15. 15 necha pulga berasiz? Oldan 4800. 190. Bir akada 1 euro. Kraskasi qanaqa buni? Yo'llarda bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 507. Aha. 1863. 1863. 3000 puli borga qaganini ajdaniga qibirsa bo'laveradi. Faqatmi, naqdmi? 4800 ga o'rtoqlar. Xudo xolasa chiroyli qilib beraman deya. 190 ming yurgan. Sotildimi? Nech pul bo'ldi? 27. 27. Yili nechchi? 79. Pulluq bo'lsin. Zo'rabsiz aka. Osh ketyapsizlar-da endi choyxonaga, to'g'ri? Chodakka, to'g'ri. Yashang. Ketdi mana. Da, soru yapman da, obunachilar uchun ama ki, sotildimi aka? Nech pul bo'ldi? 12 ga beribdi. 12 ga. Yaxshi. O'zim amaki. Bo'ldi, yashang. O'zimizda qoldimi? Begona bo'lmabdi-da. Pul ham begona bo'lmadi mashina ham. Ha, yomonsizlar. Qulluq bo'lsin, yaxshi kunlarga mininglar. Bo'laveradi, gap yo'q. Aka sotildimi? Nech puldan qaytdi? Bo'ldi, tushunmadi nima degan, to'g'risi aka. Aka sotildi mi? Yok, sotilmabdi. Hop, yaxshi. Akalar sotildi mi? Nech puldan qaytdi? 32'den yili nechchi? 2009-yil 3200 ga berilmabdi o'rtoqlar. Stalnoy svetdagi ana. Sotildi mi akalar? Assalomu alaykum. Qulluq bo'lsin. Yili nechchi? 2000. Ya, kraskasi? Nech pulga bo'ldi aka? 5000. Qulluq bo'lsin. To'ylarga minglar akalar, xudo xolasa. Yaxshi kunlarda mana. Bizni ham chaqirib qo'yinglar, osh-bosh qilsanglar o'rtoqlar. Mana holati. Qulluq bo'lsin aka. Yo sotdingizmi, oldingizmi? Sotdim. Yashang. Necha pulga sotdingiz? 4050. Zo'r sotdingiz aka. Endi xudo xolasa Spark olasizda. Olib berasizmi? Xudo xolasa aka, gap yo'q, olib beraveraman. Anjanga boring, Anjanda arzon Spark. Xudo xolasa. Namangan ham arzon. Anjon ham arzon. Abdushi Birat, hurmatdansiz. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik akam, sog' bo'ling.
Javob bermaydi baribir akalar. Aka sotildimi? Sotilmayapti. O kayfiyati yo'q so'raysan. Nech puldan qaytganan akalar? Lasettini so'rayman akalar, qani sotildimi, sotilmadimi? Hop. Aka sotildimi? Sotildimi? Assalomu alaykum. Nech puldan qaytdi? Yili nechchi? Nech pul qilishdi oxiri? 5300. Oz qoldimi axir? Nomeringizni aytib qo'ying. 88lik. Aha. 820 84 84. Bo'ldi akalar, eshitdinglar. 5300 qilibdi, 2800 oz qoldi. Berib yuboraman deyapti, olib ketaverasizlar. Qani Spark, Nexia, aka nech puldan qaytdi? Nech pul? 24.5 ming qildi. Yili nechchi? Oz qoldi axir. Jicha qo'ysa bitib ketadimi? Nomeringizni aytib qo'ying. 90-556-137. Bu Isuzu nima degani? Orqasi hali dinli. Oddiy. Bo'laveradi aka. Aloqaga chiqishadi, xudo xolasa 14 ekan. Xo'p. Matiz so'raganlarga. Aka sotildimi? Nech puldan qaytdi? Yili nechchi o'zi nech pul deyapsiz? Ha. Buni 5600. 2013-yil deyapti, o'rtoq. Boshda 2013-dagi Spark pulini aytib qo'yibdi, shuni hisobiga hech kim yaqinlashmagan. Xo'p. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildi. Qulluq bo'lsin. Nech pulga oldingiz, yili nechchi? Yo'q, uni sizlar o'rtani ochib beryapti. Bo'laveradi-ku, bo'ldi, tushunali. Aytmadi, bilsa ham o'rtoqlar, mokri svet. O'rtog'i mashina olibdi-ku, o'rtog'i bilmayapti narxini. Shunaqasi ham bo'ladi ekan. Akalar ham indamay ketvordi. Ketyapmiz mana o'rtoqlar. Hyundai. Sotildimi? Sotilmabdi. Oo, yoshlikda SSR davrida mashinalar akalar ko'ringlar. Aka sotildimi? Sotilmadi. Spark so'raymiz, qani sotildimi, sotilmadi. Aka sotildimi? Sotilmabdi. Holat. Boramiz endi Damaslarni ko'rsatishga harakat qilamiz o'rtoqlar. U tomonda yengil mashinalar hamda Damaslar. Vatandoshlar, Nexia'ni so'raymiz. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Nech pul bo'ldi? Yili nechchi? 2004. Kraskalari chi? Toza. Toza. Qulluq bo'lsin aka. Zo'r opsiz, 2004 5000 ga sotilibdi o'rtoqlar. Kraskalarini top toza deyapti. Mana sizlarga holati. Nexia bir. Voy, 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 akalar hammaga nasib qilsin. Aka sotildimi? Nech puldan qaytdi? Bil. Hop, eshitdilar akalar, baz gapirgisi ham gaping. Gapirib qo'ysin nima bo'lar ekan. Sotildimi aka? Sotilmadimi? O'rtoqlar Isuzu Spark kelyapti. Spark so'raymiz. Mokri svetda.